Alaykum aziz do'stlar. Chorva dunyosining obunachilar, mana bugun 2025-yil 19 oktyabr sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video syomkalar qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil pastasdan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, like bosishni unutmang. Unda biz videolarimizni boshladik. Nechi pul ekan bu qo'chqorlar? Qo'zi qo'chqorlar. 6,5 dona. 6,5 mi? Qo'zi. Qo'zimi? Qo'zi ekan. Bozor qancha so'rabdi aka bular? Qancha so'rabsiz? 5,5. 5,5. Zo'r ekan, qo'chqorlar. Bu nechi pul ekandi? Nechi pul deyapsiz buni? 6 million. Aka qancha so'radilar? 45. Qo'zami yo? Qo'zi, Tishak o'tgan? qo'zi, hali qo'zi, mana qo'zi. Ha, tushirmaydi qo'zi ekan. Qo'zi. 4,5. Barobarga bitta ekanda? Barobar. Bitta berasiz, ha? Barobar. Zo'r ekan. Aka nechi pul ekan bu qo'chqorlar? Alloh biladi. 5 million 250 dan ketguncha. Sotildimi? 5 million 250 dan? Baraka yo'q, mana 5 million 250 dan. Shem deyman albatta. Buyuk bo'ladi. Bularchi? Buyuk bo'ladi, mana shu bo'lmaydi deyapti. Bo'ladi, unisi bo'lmaydi, oyoq sal charchagan deyapti. Bilmay, oyoq charchagan deyapti bu. Qanday charchamagan? Charchamagan. To'g'risi haydab qo'ysin. Qo'zi qo'chqorlar. Ikon berasizmi? Buni olib qolasiz, ikon berib bo'ladi. Mana buni bering. Mana buni bering. Ikon bo'ladimi yo'qmi? Ha, bo'lmadi. Endi bitta gap sizga aytay. 5 million 500. Endi bitta gapni aytay. Endi sotmayman. Yana bitta islomda to'g'ri gapni aytay. Labz qilib labzdan qaytgan odam o'zini xotinini birov bilan qo'shgan bilan barobar. Tuflagan tufurgichini olar ekan. Mana mana chavlab. Aka nechi pul ekan qo'chqor? Qancha deyapsiz buni? Ha? 12 million. Necha yashardi bu? 3 yashar. 6 tushmi? Bozor qancha so'ra aka buni? Bozor qancha so'ra bozor? 9 million. Katta ekan, bo'ylari ham 90 bo'lsa, bo'ylari ham 90 bor ekan, 90 95. Tirik vazn где-то 100-110 kilo chiqadi. Aka nechi pul ekan qo'zi qo'chqorlar? Qo'chqorlar 5,5 dan. 5,5 dan kami bor. Bozor qancha so'rabdi bozor? Bozor farqli 4,5. Alata qarab qo'yapti. Qaysi kanal? Bo'l. Ha. Hammasi bular 5,5. Mana shuda? Ha, shu 10 ta. Ha, 5,5. Qayerdiki bular? 10 ta. Bozor, Rossiyadiki, Rossiyadikimi? Akani voy. Aka, mana. Bo'ldi. Bular qanchaga mana qo'chqorlar? 7 deyapmiz aka. 7 dan sham deyman mana bunisi. Ikkovi ham qo'zimi? Ha, qo'zi ekan. Bozor qancha so'rabdi? 5 dan qildi. 5 milliondan bermadi. Muvaffaq katta ekan. Olindimi bu? Ha. Qancha bariga bo'ldi? 44? 4 million 400 ga. Qo'zi qo'chqor. Nima kanal? Chorva dunyosi. 4 million, 4 million 400 ga. Qo'zi qo'chqor. Nechi pul ekan qo'zilar? Qo'zi qo'chqorlar. Qancha deyapsiz bular? 5 dan kami bu. Aka bozor qancha so'rabdi bular? So'ragan yo'q. 5 milliondan aytilishi, hali bozor so'ragani yo'q. Tog'a nechi pul ekan bu qo'chqorlar? Qancha deb qo'chqorlar? 2 11 million. 5,5 dan. Qo'zim deyman, ha bular. Qo'zi. Ha, qo'zi ekan. Bozor qancha so'radi? Tog'a bular. 9300. 9 million 300 so'rabdi. Qo'zi qo'chqorlar. Где-то 3 vazn, где-то 60-70 kilo. Go'llar ham где-то 55-60. Taxmin. Beri. Bu nechi pul ekan qo'chqor? Aka nechi pul qo'chqor? Qancha aytilishi qancha? 7 million 5800 so'radi. Nechi yil 5800? Qo'zimi shishami? Shishakka chiqdi. Ha, tushyapti, shishagan. So'ragan bular qo'zi. Bular nechi pul ekan qo'zilar? Qo'zi qo'chqorlar. 5,5 dan kami bu. Bozor qancha so'rayapti aka bular? Bozor 4,5 dan so'rayapti. 4,5 dan. So'rayapti. Aka nechi pul ekan bu qo'zi qo'chqorlar? 5,5. 5,5 dan? Qo'zi ekan bular. Aka qanchalik bozor? Bozor qancha so'rayapsiz? 4,5. Aka nechi pul ekan qo'chqorlar? Ikki qancha? 6 milliondan. Mana qo'zimish. Qo'zi bu. Qo'zi ikki ham qo'zi ekan, ha? Bozor qancha so'radi? Bozor o'zi 6 million deyapmiz. Ha, 6 million deyapti. Aytilishi qancha buni? 7 milliondan. 6 so'rabdi, so'ragan. Yo'l aka sizga aka. Aka. Bular qancha ekan qo'zi qo'chqor so'ra? Salom bir joyga 4 milliondan deyapti. 4 milliondan aytilishi. Bozor qancha so'radi bozor? Bozor 37 dan so'radi. 3 million 700 dan. Qo'zi qo'chqorlar. Yo'qsa-da. Qancha ekan qo'chqor? 12 millionga Bitta mana shuni o'zi, ha? 12 berma deydi. Aytilishi qancha? 15 mi? 15 million. Dumma. Bo'ylari где-то 80 bor ekan. 80, 85. Necha yashardi bu? 3 yashar, 6 yasharda? 6 yashar. Hali 6 tishga chiqib 4 tish. 4 tish endi 3 ga o'tibdi-da. Ha, 4 tish. 12 million bermadinglar. 12. Где-то 3 vazn. Nimalari ham. 130 kilolar bormi deyman, ha, живой вес. Qancha? 160 kilo. 160 kilo. Da, nomer talab etadi bo'lsa. 88 88 li 313 313 08 89. 08 89. Aloqaga chiqib ko'rasizlar inshaalloh. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan aka bu qo'chqorlar? 10 milliondan. Bozor qancha so'rabdi aka bular? 20 million. Uchovini bir joyga 20 million so'radi. Qo'chqor aka. Shishagan deymi? So'rayam shu. Uch oy. Qo'chqor aka, ikkita shisha. Buni nechi pul? Ondan yaptı. Savdo bo'ldimi? 3 oy 20 million. Qo'zidan endi shu. Nechi pul ekan bu qo'zi qo'chqorlar? Aka, nechi pul ekan qo'zi qo'chqorlar? Nechi berasiz? Olur, savdo qiling. Nechi pul deyapsiz? Aytilishi qancha ekandi bu? Ha, 6300. Aytilishi qancha buni? Men ham 4 million 600 so'ragandim. Shu ikkini 4 million 600. Bular? Yo'q emas. Ko'zdan bular? 4 million 600 so'radingizmi? Yo'q masala. Yana 100 tutsam bo'ladi. Nima bo'lsa ko'ring. Nechi pul ekan qo'chqor? 9 million. 9 million. Nega endi bu? Shishak ekan. Shishak ekan. Novchori, novchori. Shishakda chori yotadi. 9 million dedingizmi? 6,5 million baq so'radi, 9 million deb. Aytilishi 9, 6,5 so'rabdilar, bermayapsiz. Zo'r ekan. Zo'r. Novchori qo'chqor.